Mana shunaqa matkalar bilan ko'p holatlarda qizlar mana zaключение berishadi, infantilniy matka deydi yoki bachadon razmerlari kichkina deb massaj yozadi yoki qanaqadir lecheniyalar qilinadi. Bu ham matka razmeri kichkina bo'lgani bilan bu bola bo'lmasligiga umuman sabab bo'lmaydi. Matka bu мышечный organ, homilada bo'lganda kattayadi, sharga o'xshab shishadi, yana pasayadi. Bizga основной organ bu яичник, tuxumdonlar самый главный yaxshi ishlashi kerak. Tuxumdonda основной ovulyatsiya bo'ladi, gormonlar tuxumdondan ishlab chiqaradi. Matka faqat shu bolani ushlab beradigan organ hisoblanadi. Shuning uchun matkaga massaj olib, bachadon kattaytiruvchi ukollar umuman bo'lmaydi. Bunaqa holatda biz основной tuxumdonga qaraymiz. Sizda tuxumdoningizda o'ng tarafda follikula zaxira ko'p, yaxshi ekan. Chap tomoningizda follikulangiz yetilib, yorilmagan, ovulyatsiya bo'lmasdan atreziya bo'lib orqaga qaytgan. Bugungi kuningizga hayzingiz 19-20 kuniga вообще o'zi ovulyatsiya bo'lishi kerak, follikulangiz yorilishi kerak. Mana hozir yormagan. Ko'rdingizmi? Follikulangiz yormagan.